Hammaga salom. Bugun nimchorak finalni boshlaymiz. Grupp bosqichi sizda. Birinchi o'rinni olgan, ikkinchi o'rinni olganmiz guruhda. Angliya birinchi o'rinni olgan edi. Jadvalni ko'rib turibsiz. Bugun Fransiyaga qarshi o'ynaymiz. Va hozir turnir favoritlaridan birini qabul qilamiz hozir. Qatardagi jahon chempionati nimchorak finalga chiqdi O'zbekiston. Albatta PES21'de hayotta tushida ko'radi bunaqa jahon chempionatini. PES21'de esa jahon chempionatining nimchorak finalda Fransiya bilan o'ynaymiz. Guruh bosqichida Gollandiya, Angliya va AQSh bilan o'ynadik va ikkinchi o'rinni oldi guruhda. Boshladik. Kante. Juda ham yaxshi. Oldirdik. Yaxshi. Va qiyin ishini qaramam mana. Shunda vaziyatni yo'qqa chiqardik. Benzema. Pavar. Judayam yaxshi hozir. Pogba, Benzema. Oldirdi. Top bilan hozir O'zbekiston terma jamoasi va afsuski hozir vaziyatni yo'qqa chiqardik. Kaliso, Benzema. Juda ham yaxshi. Yana oldirdik. Juda og'ir o'tmoqda o'yin. Qanotdan yaxshi. Va yakamakka holat. Gol. Bo'ldi. Masala hal. Shomurodov gol urdi. Hozir endi hisob ushlash kerak endi. Amallab gol urdik. Bunaqa hisobni ushlash endi hozir qiyin bo'ladi. Langley. O'yin qoidasi buzilibdi. Va hozir fransuzlar burchak zarbasi. Topni egallab oldik. Juda ham yaxshi va birinchi taym tugadi. Hozircha g'alaba. Ustunlik teng. Jahon chempionati nimchorak final o'yini. Turnir favoritlaridan birini qabul qilamiz. Juda ham yaxshi. Ulguramizmi? Yo'q. Hozir Langleyda o'tirib chiqarib yubordi. Yaxshi. Ulgurmadik. Top oshirib berildi. Pavarga. O'yinchilar qaytish kerak ortga. Yo'q, oldirdik. Benzema.
Griezmann'dan okuldu top. Hazır. Kanottan hücum. Afsuski hazır. Va. Hozir darvozabon yaxshi o'ynadi. Rabio maydonga tushdi. Hisobni ushlash kerak. O'yinni cho'zib bo'lsa ham. Hozir to'p bizda. Pozitsion hujumdamiz. Va. Va, hozir ozgina qoldi gol urishimizga. Juda ham yaxshi. Ulgurmadik. 90-ci dakika o'da bormoqda. Va! Bo'ldi, tugadi. Yutdik va chorak finalga chiqdik. Keyingi chorak finalda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.